Keling, alhamdulillahni 3 marotaba birgalikda aytamiz. Keyin esa sababini aytaman. Ketimdan qaytaring. Alhamdulillah. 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 Siz Allohga shukr qilishni odat qilib oling. Shunda uni mehribonchiligini ko'rasiz. Alloh aytadi: "Menga shukr qilinglar va men so'raganingizni ziyoda qilib beraman" deydi. Alloh har qancha maqtovlarni faqatgina o'zidan so'raganlarni juda ham yaxshi ko'radi. Kanda qilmaylik, Allohni ko'proq zikr qilaylik. Men bilan 3 marotaba alhamdulillahni aytgan birodarlarim, mashaalloh, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Yaqin do'stlarga ham yuboring. Garchi Allohni eslatuvchi do'st haqiqiy do'stdir.